Olgan gapingiz shu, sabr qil, sabr qil. Hamma sabr chegarasi bor. Odamlarni qanaqa yashayotganini ko'ryapsizmi? Blogerlarni qarang, ayollarni qarang. Bir mashina olgan, xohlaganda sayohatga chiqqan. Men siz bilan yashab nima ko'rdim? Oxirgi marta bundoq tuzukroq restoranga olib borganingiz esingizdami? Qachon tilla olib berdingiz? Tuzukroq ko'ylak olib berdingiz? Ey. Bo'ldi qil dedim senga. Nima? Bo'ldi qilmasam nima qilasiz? Ey, kim bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, aka. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Aytmasangiz ham quyardim. Yaxshimisiz aka? Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Kuyov bola, siz yaxshimisiz? Yaxshi emasda aka. Nima bo'ldi? Kelishingizdan oldin kuyovingiz bilan urushib o'tirdik. Sabab? Aka, hozir kunda sal ishlarim yurishmay turibdi. Topganim ro'zg'ordan ortmayapti. Singiz telefonida har xil blogerlarni ko'rib, shularga havas qilib, uni qilib bering, buni qilib bering deb uyda har kuni janjal. Ha, to'g'risida aka, dugonalarim yilda hech bo'lmasa 2 marta chetga chiqishadi. Men bozordan u yoqqa o'ta olmayman. Ha, kuyov bola, bizani adam rahmatli hech kimdan kam qilmay katta qilganlar. O'zi tug'ib bo'lib o'sganmiz. Singlim shunaqa yashashga o'rganganda. To'ppa-to'g'ri. Esingdami singlim? Maktabda eng oldi qizlardan bo'lib yurarding. Eng zo'r kiyimlarni kiyarding. Esimda. 7-sinfda adam ishdan bo'shab uyda o'tirib qolganlari ham esingdami? Esimda. O'shanda adam ish qidirib ancha vaqt qiynalganlar. Lekin rahmatli onam bir og'iz adamga ta'na qilmaganlar. Pullari yo'qligini yuzlariga ham solmaganlar. Bolalari och qolganini ko'rib ezilayotgan adamni rahmatli onam kulib kutib olardilar. Adam oyoqqa turib ketgunlaricha yonlarida turib qo'llab turganlar. Sen onamizdan o'rni olish o'rniga men telefondagi soxta blogerlardan o'rni olyapsanmi? Agar hozir ota-onamiz tirik bo'lishganda seni bu qilgan ishingdan uyalishgan bo'lishardi. Kuyov bola, singlim nomidan men ham sizdan kechirim so'rayman. Iloji bo'lsa kechiring. Ayollarni bilasiz-u, o'ylamasdan gapirib qo'yishadi. Adasi, meni kechiring. Ayolligimga bordim. Aka, siz ham meni kechiring.